Yaxshilab yuvinglar, yaxshilab. Ya qo'lim kirib qoldi. O'yin qilma bola, hozir bonkanchiga kallangni tiqaman hozir. Ha, quyoshga qo'ylaring, biroz tursin, keyin kompot yopamiz. Ha. Onam yuboradilar, banka paykonlarni berar ekansizlar. Ha? Rahmat. Shularga ona shunday ursak bo'ladimi? Ha, bo'ladi, yaxshilab qoqib qo'yinglar, issiq o'tmaydi, maza qilib qo'yaysizlar bitta. Ona hamsiyamiz bachasi. Bonka paykon so'rab keldi. Ha, berma tag'in, kompot yopamiz. Ebi. Berdingmi? Berdingmi, kuchak? Ha, mana chivinlarim chiqib ketibdi. Eshikni yopib qo'y, kirmasin, bo'ptimi? Uziladi hozir. Maza qilib cho'milamizmi unga? Давай. Ey, man san solib turma, balonni olib kelay. Ha, hozir. Oy, zo'r ekanda. Mana shampun qayerga yo'qolyapti ekan, a? Onangni ko'rsataman hozir senlarga. Aya, bu qanaqa xolodilnik? Bu Volna xolodilnigi bolam. O'zbekiston hamda chet el hamkorligida ishlab chiqarilgan milliy brend. Eng zo'ri O'zbekiston iqlimiga moslashtirilgan. Undan ham zo'ri hozir aksiya ketyapti. Volna xolodilligini sotib olsa, mashina yutib olishi mumkin. Kastrulkaga yaqinlashmanglar, kompot to'kasizlar. Man senga tegma dedim. O'zing qilding bu. Yoshlik sani o'ylamagan kim. 72, 73 bo'ldi, Shahlo bo'ldi. Bitta. Bor bolalarga qara, sendan ikkita ko'p qildi. Mushuk Shahlo. Krasotka, чуть-чуть qoldi. Давай, давай. O, aka, varata aytib turadi. Shahlobek. Bitta bitta gol almashib turamiz, yig'amiz. Almishka, nasos. Qoch! Chida Shahlobek, erkaksan chida. Ishlasa bo'lmabdimi? A, ketdik o'ynaymiz. Bo'ldi, stop, ey, bo'ldi, o'ynavermanglar. Sizlar bilan o'ynaverib, o'g'il bola bo'lib ketyapman. Krasotka, bering men sizga somsa qilishni o'rgataman. Aka, hujumda o'ynayman. Давай, ketdik. Bo'lmayapti, kimdir ushlab turish kerak. Ey, brachka. Mamma? Aka, bemalol uring, lattalamasdan udar o'tar. Qani, давай, давай. Zo'r. Shahlobek, Shahlobek, erkaksan chida. Qara, bor bolalarga qara. Yana men suv beraman mollaga. Men akalarim bilan o'g'il bolalar ichida shunaqa katta bo'lganman-da. Bo'pti, qaytib nos chakkaning ko'rmay. Xo'p. Onasini emadi hozir, tor. Ha, o'zi yechilib ketibdi-da. Bitta buzog'ni eplolmaydi. Ho'kiz. Aka tezroq, tezroq, hay. O'ngga, o'ngga. Hozir aravaga bir narsa bo'ladi, keyin men senlarni bir narsa qilaman. Ey, yana ozgina bura. Bo'ldimi? Ha, pishilyapti. Ha, to'xta, orqaga. Orqaga qayta. Hozir. Oyna uzoq o'xshab sig'mayapsan-da. Ona, mana bu o'g'lingizga qarang. Menga qaralaring. Tog'angni o'g'li keldi, birga o'ynalaring, go'shtingni yemasdan bo'ptimi? Qo'shil bacham. Qalaysizlar? Kiya. Qo'yasan? Mana. Ana. Sen bilan qilmay, ket. Tomiringdan oqadi sadoqat vafo qoni. Dangasa, dangasa, turishini qara buni. Qiyinmi? Qiyinmi shu? Aralashmay o'zim qilyapman-ku mana. Dong'illama, gap qaytarma, tilim kesib olaman. Hozir ishlaydi bu. Ey, ketdik, ey, xolamdan sartaroshga deb pul olamiz, kartoxona ketamiz. Bor so'ra qani? So'ra. Ana, sartaroshga pul ekalon bo'ldi-da. Kerak emas sizlarga. Bu yoqqa yurda, sen pomchik eshib yursam, sen mana bu yerda. Mana u nima palas? Men bilmayman, men qilganim yo'q uni. Kim qildi unda? Qo'shni kelib supurib ketmagandi shuni tagiga. Ona, men katta bo'lsam sizga Xonsaroydan uy olib beraman. Voy bola. Nimani sindirding? Qizil piyolachani. Nimaga sindirasan piyolani kuchuk? Zaldor usta suvni bekor ichdida bu. Ye, devona. Ana bu tepdi. Bu tepdi. Bu yoqqa kel. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Ko'chaga chiqma birortang. Ona nima bo'ldi sizga? Quyosh bilan urishdim. Tovuqni qaytar, kattaxondan chiqib ketdi. Bo'ldi, hozir qaytaraman. Oftobga chiqmasin, qara. Ona ushladim tovuqni, lekin quyoshga chiqib ketdi, grill bo'lib qoldi bu. Jim. Bo'pti, sous qil, yevoramiz. Hozir men sizlarga tuxum pishirib beraman. Gaz yo'q-ku uni. Gaz nimaga? Mana. Mana, tarelkani olib kel. Hozir men sizlarga shashlik zo'rini qilib beraman. Dada, ko'mir yo'q aymi? Ha, ko'mir kerak yo'q, mana. Ko'r qani buni? Pishdi. Mana uya. Voy Jekson. Qaravor. Ha? Bratishka bitta yaxtak suv tashkil qil, yondirdi-ku. Hozir? Mana, mana, yaxtak suv, mana. Ye rahmat. Akang, necha bersam yuvaman. Ha ya? Aya nima kerak bor, issiq ekan. Jantar, Bo'ldi. qani? Ana endi bir xil bo'lding. Bor, o'ynaver. To'q, dadam aytdilar, ketmanimiz olib chiqib berar ekansiz. San kimsan, dadang kim? Man qarama to'g'ini o'g'larman, issiqqa so'rib yurma o'zimni. Olib chiqing. Ma, ketmaning ham quyoshga ekan. Uf, havo ham kuydirdi-da. Yo'q, qara, xolodilnikka suv qo'yganim yaxtak kelib qolibdi. Bitta berchi. Ba. U qaynayotibdi-ku buning. Ey, yur tarvuz kesdilar. Yo'q, mana bo'ra bo'lmasa. Aa, issiq, issiq. Oh, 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 oh. Yonaman, yonaman, olov bo'lib yonaman. Tomdan tush maymunlar! Onam. Qizim, bitta achchiq choy damla. Quruq choy qayerda? Quruq choy qayerda turishini bilmaydi bu qiz. Senga faqat serial bo'lsa ko'chaga chiqib dugonlaringga baqir baqir biqir biqir g'iybat bo'lsa bo'ldi. Ha? Man nima qildim? Ey, sen o'lling. Ey, sen o'lling-ku. Nimaga? Ey, taki taki. Ey, kallamni oyib tayladlar, daga daga paga paga bilan. Bitingni ayirib taylayman, tayla qo'lingdagini. Ona o'ynaymiz-ku. Ovozingni o'chir, jirt taylayman og'zingni, kirib uxla. Tegma. Tozalab, a, chala tug'maganman sen, turalmay, a, toza toza, a. Ish buyurganingizdan keyin o'zim qilaman, keyin oxirida tekshirasiz, o'rgatmang. Men gap qaytarma, gap qaytarma, qiz o'may qiziga toshma gör, tozalab deyapman senga. Bolalarim turinglar. Bolajonlarim, turamiz. Tur! Yaxshi gap tegingmasa senlarni turolmanglar deyapman. Ularni obedda uxlatish qiyin, uxlagandan keyin turg'izish qiyin. Bolalarim, ha deb yotavermanglar. Sizlardan umidim katta. Ona, men o'qishga topshirib, sizni hamma orzularingizni amalga oshiraman. Menga qara, u sen qaysiga topshirasan? Toshkent Kimyo xalqaro universitetiga qabul boshlangan, o'shanga topshiraman. Unda 38 ta bakalavr yo'nalishi bor. O'zbek, rus, ingliz tillarida dars o'tiladi. Ta'lim kunduzgi, kechki va ikkinchi mutaxassislik shakllarida olib boriladi. Hujjatlarni qanday topshirish mumkin ekan? Hujjatlarni onlayn topshirsa ham bo'ladi. Zo'r ekanda, bolam. Qara uka, rogatga yasaymiz, rezin qo'yib, ko'z yumib otamiz keyin. Ketdik. Ha, Gulnora, yaxshimisan? Bankalar yuvib qo'ydim, ikra yopaman. Sen o'zing yopdingmi, yo'qmi? Bu yoqqa kel. Yoshlik sani o'ylamagan kim.